Enangga baqashyapsanmi? Enangga to'y keldimi? Mana shuni tiqib olayman og'zingga. May I have your attention, please? Dada, Ha, haligi ketmon qayerda edi? Podvalda. Dada, Ha, haligi o'roq qayerda edi? Karmagam so'rayaptilar. Ha, omborxonada. Hop. Dada, bolta qayerda edi, topolmayapman. Men qaydan bilaman, bor yo'qol. E, dada, Ha. Mana yemasmi? Mana shuni ko'rgansan-da sen yeging keladi mana shu narsani, to'g'rimi? 28 ga kirding, xotin olgansan, o'zing pulingga olib kelib yemaysan. Bu Anjanbotdan zakaz qilib yemaysan. Mana shuni olib kelganimni ko'rib yeysan. Ma ye mana shuni. Rahmat, dada. Yaxshi ham ikkita olganim. Ha, xotin yeb qo'yibdi. Yashamaylik ekanda.